Bir qashshoq baliqchi katta baliq tutib, xursand bo'lib ketayotsa, yo'lidan zo'ravon bezori chiqib baliqni unga berishini so'rabdi. Baliqchi bu baliqni sotib, bolalariga yeyish uchun xarajat qilishini, bolalarini ochligini aytibdi. Ammo zo'ravon kuch ishlatib baliqni tortib olibdi. Baliqchi och bolalari uchun qancha yalinib yolvormasin, mushtumzo'r bezori pinagini buzmasdan baliqni olib jo'nab ketibdi. Bezori baliqni olib yo'lda ketayotsa, baliq tipirchilabdi va to'rdan pastga tushib ketibdi. Dilozor odam baliqni tutib, qayta to'rga joylashtirishda harchand urinayotgan mahal bosh barmog'ini baliq jarohatlabdi. Barmoqdan qon oqa boshlabdi. Bunga e'tibor bermagan zolim odam uyga kelib, hech narsani o'ylamay baliqxo'rlik qilibdi. Jarohatlangan barmog'i tuni bilan u odamga uyqu bermasdan qattiq og'rib chiqibdi. Og'riqqa chidamagan odam ertasiga tabib huzuriga boribdi. Tabib jarohat jiddiyligini, ya'ni gangrena chirish kasalligi ekanini aytibdi. Agar barmoqni kesib tashlamasa, kasallik butun qo'lga o'tishini aytibdi. Barmoqni kesib tashlabdi. Ammo og'riq jarohat to'xtamabdi. Shundan so'ng tabib qo'lni tirsagigacha kesib tashlabdi. Og'riq jarohat baribir to'xtamabdi. Tabib qo'lni yelkasigacha kesib tashlabdi. Og'riqdan istirobda qolgan odam ilmli donishmand huzuriga boribdi. Donishmand voqeani obdon surishtirib bilibdi va debdi: "Sen zudlik bilan baliqchini izlab top. Sening darding uning noroziligida. Tez uzr so'rab, baliqchini rozi qilmasang, dardingga davo topolmasliging turgan gap", debdi donishmand. Zolim bezori odam baliqchini izlab topibdi. Uning oyoqlariga yiqilib uzr so'rabdi. Bo'lgan hodisani aytib beribdi. Baliqchi u odamni kechiribdi. Shunda zolim baliqchidan so'rabdi: "Sendan baliqni tortib olgan kunim, sen Allohga nima deb yig'lagan eding?" Shunda baliqchi debdi: "Bilaklaridagi kuchi bilan menga bir odam zo'ravonlik qildi. Meni kuchim yetmadi. Ammo men bu ishni eng qudratli Allohga topshirdim", deb ko'zlarimda yoshim bilan uyga och bolalarim oldiga quruq qo'l bilan qaytdim. Alloh o'zi rizqimizni yetkazdi. Bir qo'lidan ayrilgan odam faryod qilib yig'ladi. Ammo endi juda kech edi.